Bitta заправка da 700 km пробег ni dirs dirs uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. Barcha bonuslari bilan ichida qilib beramiz 3 million 200 ming so'mga. Super mega скидка larimiz original jihozlar bilan davom etmoqda. Gaz ballonimiz 65 talik silindrli, Belarusiyada ishlab chiqarilgan gaz ballon. Bagaj ko'rishingiz mumkin. Bemalol to'rtta odamni yonboshlasiga taxlab olib turib, Qo'qonga qarab haydayverasiz. Dirs dirs, xudo xohlasa. Программа, прошивка, motor, коробка, пульт заводящий tablosiga, suv datchigigacha avtomat коробка bo'ladigan bo'lsa, qilib beramiz original jihozlar bilan. Qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления Alex Optima блок управления si original Polshaniki. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Подсветка miz Royal original Royal original итальянский форсунка установка qilindi. Hid chiqarmasligi uchun Fagimet итальянский shlankalardan foydalanadi. Original Atiker турецкий reduktordan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli va ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, bu aksiyamiz faqatgina kanalimiz obunachilari uchun amal qiladi. Barcha turdagi avtomobillarga metan, propan, gaz установка xizmati mavjud. Sizga qaysi avtomobilga metan yoki propan gaz установка ning narxi qiziq bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring, biz sizga albatta javob yozib o'tamiz.